Ana uni bitta aytamiz, mana shuni, 70 yulduzni, onani. 70 yulduz yog'ilib, yarim oycha to'lolmas. Yetti yanga yig'ilib, bitta ona bo'lolmas. Ona tirik eshikka g'urbat yaqin yo'lolmas. Mening esa bag'rim qon, vayronaman, onajon, vayronaman, onajon. Garchi biz yosh, g'o'r edik, siz bor, biz ham zo'r edik. Bir mayizni besh o'g'il teng bo'lishib yer edik. Goh talashsak, haq so'zni onam aytsin der edik. Tushmi endi bu zamon, hayronaman, onajon, hayronaman, onajon. Yo'qligingiz qadamda turar shunday bilinib. Non yopmaysiz tonglari menga kulcha ilinib. Sarg'ayarman sarg'aygan rasmingizga termulib. Ziyo istab, zor qaqshab, vayronaman, onajon, vayronaman, onajon. Onamga olib bordim to'rtta kulcha non. Bolangga olib bor deydi-yu onam. To tonggacha yig'ladi osmon, uning bilan yig'ladim men ham. Ko'zlariga qarardim turib, bu ko'zlarda ko'rardim o'zim. Sochlaringda qormi yorib, qayerlarda edi ko'zlarim? Allakimdan xabar olamiz. Ish ham o'lisini, yumush ham o'lisini. Men notavon yomon bolaman. Onajonim ko'p umrlar ko'rsin. Uy to'rida tol beshik, akam yotgan, men yotgan. Sherdek kalbatli, besh o'g'ilga asqotgan. Qaytib kirib bo'lsaydi, bo'lardim jon deb qaytgan. Men bu joyni hammadan qizg'onaman, onajon.